Tanishlar, Damas birni takasidan minaman deyotlaringmi? Mana sizlarga ko'rsatib qo'yaveramiz. Bo'ldi, tog'a. Чехол i, bari, magnitofoni. Hali bu mashinaga chiqqanda balandga ketyapman degandek bo'laganda. И balonlari ham yangi ekan. Telefon подставка. Necha kun? 3 kun yurgan xolos. Mana. Кожа sidan qilib qo'yishibdi akalar. Полный tepalari ham кожа, kolonkalar, Pioneer magnitofon. Nexia ikkisidan qo'yib qo'yishgan. To'g'rimi, aka? Краска si? Краска si пятно si bor, yondan yorilib Краска пятно xolos. Mana shu yerda xolosmi? Tepasiga spoilerlargacha qo'yib qo'yishibdi. И antni oy bilan bog'lanamiz endi antenna bilan, tog'a. 311. Akalar. Oho, tog'a. Nima qo'llaringgacha nima qilib yuborgansizlar ekanda? Bitta qo'lmen yurganda. Akalar, nima to'y qilmoqchi bo'lsalar, tog'amiz ketsalarni to'yni ham o'tkazib berishaveradi mashina bilan. Мост ovozi yo'q, motori yo'q emaydimi? Motori yangi. Nimasi yangi? Akkumulyator, balon yangi, akalar. Чехол i, полigi, mashina hamma narsasi bor. Endi bitta shopir kam ekanda, bunga gazi kuyib yursa, gaz ruxsat nimasi bor? Yo'q. Benzinda ham yuradi. Benzinga ham yuradi. Bo'ldi. Dagundan muammo bo'lmaydi. Yo'q. Bir oyga kutib berish, jicha pul yetmay qolsa, beraverasiz. Beraveramiz. Kelsa bo'laveradi. Akamizni o'ziga chiqasizlar, akalar, bir qo'lini yaxshilab siltaysizlar, tog'amiz berishaveradi. Akamiz ikkalasi chiqishibdi, omon mashina вообще baland ham ideal ekan. Uncha muncha nima Damas bir bunaqa emas, to'g'risi ham bor. Akalar, bitta ko'ra olasizlar, o'zlaring uchun savdosini qilib olib ketsalar ham maza minasizlar. Telefon nomer 99 lik 99lik 992 992 59 52. 59 52 nomerlarga murojaat qilinglar, akalar, kelishtirib berishadi. Arzonlashlar 18 ga 19 Damas solib qo'ydim sizlarga mana. Akalar, oz-moz краска si bor ekan. Balonlari уже yetvanga kelib qolibdi. Almashtirib olsanglar ham bo'laveradi o'zlaring uchun. Ошибка larni ham чётко qilib qo'yishibdi. Чехол i bor ekan, magnitofoni. 317 ming yurgan ekan mashina. Halol yurgan, ha, tog'a? Halolimi 317 ming? Tog'amiz mana. Akalar, чехол i и evakor полigi mashinada orqasindalar, oho, hamma narsasi bor. Тонировка lar, akalar. Endi biz, akalar, YouTube'ga обзор qilamiz mashinani. Iloji boricha sizlarga реальный narsasini aytib, aybini aytib, ish qilaveramiz, akalar. Полный mashinani pollarida ham ko'chgan, singan joylari yo'q ekan. Germetiklar eng asosiy germetik sinib ketmagan, akalar, mashinani. Bu yoqlari. Qanchani ko'rdi bozor, tog'a, mashina? Qancha? 46 ni ko'rdi. Bermadingizmi? Yo berasizmi? 46 ga berasizmi, aka? 46 qilishdi. Ha, qanchaga berasiz? 5100 deyapti. 5100 deyilyapti. Ozmoz nima tushib beriladi, akalar. General chiqadimi? Генеральный? Motor, ходовой коробка, задний мост? Yo'q, jim, zo'r. Hamma yo'q jim, zo'r. Bo'ldi. Telefon nomer? Aka, telefon nomerini aytib yuboring, iltimos. 94. 94lik 145 745 77 77 99. 99 nomerlarga murojaat qilinglar, akalar, kelishtirib berishadi. Mashinani minsa bo'laveradi. Endi hamma mashinani ham minsa bo'laveradi. Mazza qilib minaman degan akalarimiz uchun shunaqa mana bir xil Damazlardan tavsiya qilamiz, akalar. Mana shu 2019-yil Damas. Краска si? Toza. Краска si toza, тонировка lari bo'lgan, akalar. Mana, akalar. Чехол i, bari, magnitofoni 201 ming yurgan. Bu чехол nima, yam yashil qilib qo'yishdi. Необычный. Необычный sidan. Bu nima bu ошибка larni? Кожа qilib qo'yganmisiz? Ushlab ko'rdim, bilaman. Biz ham ko'p narsa ushlaganmiz, o'shaning uchun bilmayapmiz. Да. Akalar, balonlari yangi holatda turibdi. Gazni ruxsatnomasi bormi? Gazni ruxsatnomasi? Gazni ruxsatnomalarigacha bor ekan, akalar. Запаска si. Domkrati. И Ha bobo. Nima gap? Полный mana sindalar akalar необычный и Полный shumka toyim. Krokodilni nimasimi, terisimi bu tog'a tomdagi? Ha. Aka tayyor krokodilni uvol qilsa aka. So'yib nimalar go'shtlarni sho'rva qilib turib terisini mashinaga qo'yib yuborishdi. Akamizda ham pul ko'payib ketdi. Ashikalar, tomlar, полный sindalar akalar подсвет bo'lgan. Bitta yashil kiyim kiyib olasizlar, tom, золотой bo'lib yuraverasizlar. To'g'rimi aka? Вообще. General chiqadimi? Ha, generalni chetda bitardi. Qanchaga berasiz? Obunachilarga. Sen obunachilaringami? Aha. 5200 dan ozmoq tushib beraman. 5200 dan ozmas tushib beriladi. Bu balon bittasi eski ekan xolosda. Yo, ikkita oldi eski, ikkita yangi balon bor ham faraz qilishaversin. Nima qo'shib berilaveradi? Ha, yangi shuni qo'yib beraman. Yangi qo'yib beriladi. Akalar, mana sizlarga bundan ortiq nima kerak? Shumka mashina. Polni shumka bo'lsa. General chiqsa, to'g'rimi tog'a? Mana akalar. Polni shumka, shum yo'q mashinani. Задний мост motor коробка ходовой. Nima? Gulxo'yam ovoz yo'qmi задний mostda? Yo'q. Bo'ldi. Buni necha? 2011-yil. Ana tog'alarimiz o'zlari o'tirishibdi. 2011 ekan. Kraskasi? Kraskasi rels pastida bor. Rels pastida. U tomon deganda chexoli, bari, magnitofoni, nima bu magnitofon tishini to'kib olsizlar. Ha, uni o'g'lim tushirib qo'yibdi. Ye? Bo'ldi. Original magnitofon kolonka. Original magnitofon kolonka 230 ming yurgan. Ha, bu qo'l qo'yadiganlargacha. Mashina hamma mashinalar подсвет ekanda. Tomlari, isinnalari, kolonkasi, Pioneer. И To'rtta baloni yangi. to'rtta baloni yangi. Trenddagi faralardan qo'yilgan. Kraskasi Kraskasi ana rels pastida bor. mana-chi, mana orqasida. Yo'q, ular kraska emas. O'zi yezdirib qo'yganmiz sekin. Akalar bizlar, yo'q-ho. Otor ekanda bu. Ha? Bosimi baland ekan. Yurishi ham shunaqa bo'lsa bo'ldi, davo. Yurishi o'g'il bola. Yurishi o'g'il bola. O'zi akamizdan eski mashina chiqsa ham yurishi o'g'il bola bo'ladi. Ana yuzdirib ko'rishadi kelib. Bo'ldi, kelishib akalar bir mana shu bozorni ichidanmi minib ko'rib nimada notariusda pulni sanaveradi, ha? Ha, albatta. Qancha deyilyapti, bozor qancha qildi? 3350 ga berilmadi. Ustiga yurilsa beriladi. 3350 ga bermadingiz. Qanchaga berasiz? 3,5 bo'lsa beriladi. Nima demang, bermaganingizga bering, men naqd puli bor. 3,5 ga beriladi. Sizdan ham bir obunachilar bir foydalansin aka. 3800 aytiladi, 3,5 ga beriladi mashina. 3,5 ga beriladi. Bozor 3300 qilibdi akalar. Задний мост qanaqa? Задний мост motor korobkasi zo'r. Задний мост motor korobkasi zo'r ekan akalar. Mana chiriydigan joylarni ko'rsatib qo'yamiz. Bu tez chirib ketmagan a, tog'a? Yo'q, chirimagan. To'g'ri. Ko'rib olishaveradi. Motorni ochsak bo'laveradimi? Oching. Uyalib qolmaymizmi? Ye, javob. Mana. Motorlari. Qo'llari. Ishi. Yine chertyapti. Daftar ruchka olib kelamiz shekilli akamiz yoniga. O'chog'im. Akalar hazil hammasi. Endi mashinasi ideal ekan, tushib beradi och chetganiga. Qancha? Qanchaga beray toyim? Qancha endi? 3300 deb bozor qilibdi. 3,5 deyishyapti. Bermaganingizga berasizmi 3300 ga? Arzon tividan chiqdim desa mashinga indamay turing, tog'am bilan gaplashyapman. Tog'am bilan. Ha, bo'pti, telefon qilishaversin. Telefon qilsa? Chiroyli qilib kelishtirib beraman. Kelishib beriladi. Tushib turinglar, buni ham qilib qo'y. Yakama bo'lib qolib ketmasin. Ekanda seni Ha, ya avzor qilib qo'yyapman-da endi, qilib tashlamayapman. qo'yayapsan. Yilchi? 2010-yil akalar. Ha bobo, nima xizmat? Akalar, chexoli, bari, magnitofoni, torpeda chexoli, rol chexol, barlar qaranglar, tog'amni o'zida chiroyli bo'lib turibdi. To'g'rimi tog'a? Mana, video registrator nima xafa bo'lib qoldingiz? Aka, hali yozsiz-a? Tog'ada boribman, uzr. Chexollari, orqasi tonirovka bo'lmagan ekan. Qilib berasizlarmi? Tonirovkasi bor. Endi nimaga qo'yib qo'yganmisizlar? Fasonga. Abobo, nima xizmat? Kraskasi Rasas tomdan past. Tomdan past asist bo'lgan ekan xolos akalar, boshqa nimasi yo'q. Motorni ham, buni ham bir ochib ko'rsatib qo'yamiz. Bitta nari tomonda bo'ladi, akkumulyator, u yerda bo'ladi, akkumulyator bo'ladi. Akkumulyator u o'rtada bo'ladi. Mana akalar. Bu yerda anavi nimasi yo'q ekanda, aynakka suv sepadigan nimasi, bochkasi yo'q ekan. Bo'sh ekanda o'shaning uchun. Olishyapti. Qo'shib berasizlarmi? Bo'ldi. Ballonlari yangi ekan. Video registrator orqasini ham ko'rsatadi. Ha, buni sotmay ekan. Arzon tibi. Mana. Nima u tog'a? Ay, yetarli, o'zimga yarasha tog'a. 3,5 ming aka, ammo effekt bo'ladi. Qanchaga berasiz? 3200 ga dangal beriladi. 3200 ga dangali. Ha, mayli. 3200 buni yil necha edi? 11. 11 da 3300 deyapsiz. 3200. Buni 3,5 deyapsiz. Buni 3,5 ga beriladi, buni 3200 ga beriladi. Dangal. Dangal. Nomer deyapsiz. Telefon nomer 91lik 91lik 110 110 14 93. 14 93. Akalar, mana mashina ideallari akamizda, o'zi ham ideal, telefon nomeri ham ideal, to'g'rimi? Tog'amiz universal. Mashina mana 11 deysizlar, 10 mi, 11 mi farqi yo'q. Bunisi Husan. Husan, Hasan. Ha, bunisi Hasan, bunisi Husan. Bo'ldi aka, nima desangiz shu. Layk bosib patishga turib turaverasizlar. 99-yil puli arzon dehqon akalarimiz so'raganda mana ko'rsatib boramiz. Ballonlar yetib kelib qolibdi aka. Chexollari, magnitofoni, mana akalar. Mashina yaxshi holda turibdi. Aka, motorlarni ko'rsatsak bo'laverami? Uyaltirmaydigan motorlarni ham bo'lsa kerak. Ey, bu to'rtta balon. Bo'ldi aka. Mana. Polni gazlari bor ekan. Akalar. Kraskasi? Kraskasi qanaqa? Tulagan, uchun bitta sepilgan. Eski mashina baribir tulaydi akalar. Mana. Qo'llar. Sizlarga ochiq oydin ko'rsataveramiz akalar. Zadnima ustida gulxo'y ovozi bor ekan. U ham haligi bilsalaring gulxo'y degani sal 80 dan keyin akalar gulxo'y ovozi. Ballonlari yetib kelib qolibdi, almashtirib puldan tushib beramiz deyishyapti. Motor haydovchi korobkasiga javob aka. Xudo xohlasa. Gazdan ruxsatnomasi bormi? Bor. Qayerda mashinasi? Tashladiki. Tashladi mashinasi akalar. Mashina generalni chiqaveradi. Qancha? 350. Qancha? Ha, narximi? Narxini sizni klientlaringiz bo'lishini aytaymi? Aha. 1700 ga bo'lsa shuni berib yuboraveradi. 1,5 naqd pul borga bering, bir nima qiynalgan akamiz bir olishadi, maza minishadi. Ha, bo'pti, o'sha qiynalgan akangiz o'sha 1,5 $100 qo'shsin. Aha, siz $100, u $100. Ha, 1600 ga. 1600 ga akalar mana. To'g'ri, siz uchun ayting, boshqalarga yo'q. Generalni chiqadi akalar. Mashinani qiynalmasdan rasxod yo'q. Endi ballonni ham o'zidan bir taksi qilib bo'lsa ham chiqarib olsa bo'laveradi, to'g'rimi tog'a? Arzon TVdan. Telefon nomer 91lik 109 91lik 109 242 242. Buni yil necha? Bu 12, bitta petnosi bor. 2012-yil akalar, bitta petlochasi bor ekan. Bo'ldi. Bo'ldi. Oldin murdasi bor ekanda. Ha, shkaflar. Ballonlari yangi ekan buni. Chexoli bor ekan, bari bor ekan. 429 ming yurgan. Motorlar yangi qilib bering. Motorlar yangi, chexollar ham yangi ekan. Ana. Akalar. Motorlarda ashikkalari akalar, umuman haligi yirtilib yo boshqa bo'lmagan. Tonirovkalari bor ekan, chexollari, poligi, bari. Mana ballonlar akalar. Mana orqasini ham ko'rsatib qo'yamiz. Gaz ballon ruxsatnomasi bormi aka? Gaz ballon ruxsatnomasi? Gaz ballon ruxsatnomasigacha bor ekan, akalar. Sizlarga ana, akalar, bu yoqlari mana. Mana pollari. Germetiklar sinib ketmagan, akalar, eng asosiysi. Pollarda trishinalari yo'q. Gazni ruxsatnomasi bormi, aka? Gazni ruxsatnomasi bormi? Gaz ruxsatnoma bor, generalniy chiqaveradi jiyanim. Qayerda mashinasi? Marg'ilonni. Marg'ilonni mashinasi. Qanchaga berasiz? Sizni klientlaringizga 4000 ga beraman. 4000 naqd puli bor bo'lsa chiqaveradi. Generalniy berilaveradi. Siz shu gapirganga siz menga yoqasiz. O'shuning uchun Bo'ldi. 39,5 ga berib 39,5 ga berilaveradi, akalar, mana. Yarim chiqib qo'ydi. Endi o'zing uchun bir akamizga bitta osh qilib bersalaring, mazza bo'ladi, to'g'rimi, aka? Sizga shu kommentariyasiga shu qoriga rahmat deb qo'yishsa. Bo'ldi, akalar. O'zi osh yegandi. Bo'ldi. Telefon nomer? 91 109 42 42. Nomerlarga murojaat qilaverasizlar, akalar. Bosib qo'yinglar qoriga. Krasavchi bu qori. Bo'ldi. Arzonlashlar 2006-yil Damas 1. Ballonlari yetib kelib qolibdi, aka. Chexoli, magnitofoni. Nechinchi yil mashina? 2006. 2006. Nechi pul so'rayapsizlar? 2,5 kam bo'ladi. Qani, bitta ko'rsatib qo'yaylikchi, yana chexollari bor ekan, akalar. Kraskalari bo'lsa kerak endi, eski mashina. Artimata chinchil bor. Et betda ana. Tepalari u ko'chgan, nimasi issiqda ko'chgan. To'lagan joylari. Qaysi kanal bolam? Arzon TV. Arzon TV. Arzon TV? Ha, kela mana 1 2 3 4. Mashinalar umuman shu o'tmaydiganda mashinadan tog'a. Arzonlaridan olaman. Mana germetiklari endi Qachon chiqadi bu? sinib qolgan ekan, hech bola qilmaydi. Nima deysiz? Chiqadi, xudo xohlasa, bugun erta. Задний мост motor korobkasida. Задний мост dan ovoz yo'q. Korobkada ham zo'r holatda. Motorchi. Motorida ozgina yog' yeydi. Ozgina yog'dan yoqqacha. Yog'dan yoqqacha emas. Ana shu bir 2000, 2,5 mingda chicha quyib qo'yaman. Chicha quyib Bir litrga qo'yiladi, yaqin 1,5. Quyib qo'yaman ozayib qolmasin deb. Ha. Endi baribir eski mashina bo'ladi, aka. U nimasi yangi motor qo'ysa endi to'g'rilanishi mumkin, to'g'rimi? Akalar, dehqon akalarimizga bir ko'rsatamiz. Yoqsa olasizlar, kelib narxini ketaverasizlar. Qancha? Puli. Puli 2200. Ha, kimlardir? Sal tushing, aka. 2200 demang, 1,5 ga berasizmi naqd puli bor bo'lsa? Yo'q, 1,5 bermayman. Qanchaga berasiz? 2200 oxiri. 2200 oxiri. Akalar, 2200 kelishib olaverasizlar. Kelishadigan joyi bo'lsa kerak. To'g'rimi, aka? To'g'ri. General chiqadimi? General chiqadi, dokumentda muammo yo'q. Bo'ldi. Telefon nomer? 97 630 52 72. Bo'ldi. Telefon nomerlarga murojaat qilaverasizlar, akalar.